'n yettinchi iyul kuni ozodlik tahririyatiga o'zi va oilasi xavfsizligidan cho'chigani bois ismi sharifi keltirilmasligini so'ragan chilonzor tumanida yashovchi fuqarodan quyidagi maktub keldi chilonzor tumani pasport stolida hijobli ayollar maxsus tartib asosida qabul qilinmoqda meni ayolim o'zi hijobda pasportini almashtirgani pasportni stolga borgandi hijobli ayollarning hujjatlarda ro'moli qayd etilayotgan ekan ayolim ro'molni yechib kirsa ham ularda avvaldan ro'yxatda ekan yangi pasporti tayyor bo'lganda borgandi pasport stoli xodimlari pasportni oldim deb qo'l qo'ydirib olib pasportni bermay shanba kuni kelasiz debd shanba kuni kech soat oltida suhbat bo'ladi debdi shanba kuni bordi deyarli hamma ro'molilar ro'mollarini yechib kelishgan har bir ayolni yakkama yakka mxx xodimi -kha, suhbat qilayotgan ekan eri bilan kelganlarni eri bilan xonaga olib kirib ketibdi mxx xodimi juda qattiq qo'pol tarzda tahdidlar bilan savob javob qilayotgan ekan pasport stolga ro'molda kelgan ayollarni xonadan ro'molni yechintirib chiqarishayotgan ekan orqadan o'rab yurishga ham ruxsat yo'q ekan aytganiga kirmaganlarni jinoiy javobgarlikka tortish qamoqqa olish bilan tahdid qilishibdi o'sha kuni chilonzor pasport stolida o'n sakkizinchi xonada ayollarga suhbatdan keyin ham pasport berishmabdi ayollar ikki oy davomida kuzatuvda bo'larkan shu ikki oy davomida ro'molsiz bo'lishi kerak ekan kuzatuv davrida ro'molda qo'lga tushgan ayolga qattiq choralar ko'rilishi aytilibdi chilonzor pasport stolida har shanba kechki soat oltida shu ahvol bu maktub munosabati bilan ozodlik muxbiri chilonzor tumani ichki ishlar bo'limi shuningdek tuman pasport stoli xodimlari bilan bog'landi ichki ishlar bo'limining go'shakni ko'targan xodimlaridan biri bu faqat bizda emas deya maktubda yozilganlarni bilvosita tasdiqlagandek bo'lsa yana bir xodim ro'molli ayollar degan kalimani eshitishi bilan go'shakni ilib qo'ydi chilonzor tuman pasport bo'limining ozodlik suhbatlashgan rasmiysi esa ro'molli ayollarning biometrik pasport olish jarayonida maxsus tekshiruvga olinayotgani haqidagi xabarni rad etdi ro'mol bo'lsa ro'molni yechib tushadia no. yo'q yo'q ro'mol bilan tushmaydi biz unaqa ro'molli ro'molsiz fuqaoar hammasi bitta bizaga fuqarolar hammasi bir xil qonun doirasida arizalarni qabul qilamiz qonun doirasida javob beramiz so, u ro'moli bizaga uni ro'moli bor ro'mol ekan u narsa mas tayyor bo'ldi olib ketadi rasmga tushadi bo'ldi shu gap unaqa gap yo'q dedi chilonzor tuman pasport stoli xodimi har shanba kuni soat oqshomgi oltida mhx xodimlarining ro'molli ayollarni maxsus so'roq qilayotgani haqidagi xabarga munosabat bildira turib pasport bo'limi xodimi endi so'rashi mumkin savol javob qilishi mumkin lekin unaqa ikki oydan keyin degan unaqa degan gaplari yo'q bizda deya javob qaytardi o'zbekiston mustaqil huquq himoyachilari tashabbus guruhi rahbari surat ikromov ozodlik bilan suhbatda hozircha o'z guruhiga ro'molli ayollarga nisbatan biometrik pasport olish jarayonida maxsus shart va talablar qo'yilayotganiga oid shikoyat kelib tushmaganini bildirdi ayni paytda huquq faoli faoliн bo'lishi mumkin man bunga ishonayman ozodlikka yo'llangan maktubda tasvirlangan voqealarning mavjud ekanini ehtimoldan soqit qilmasligini ta'kidladi ozodlikka musulmonlar uchun muqaddas oy sanalgan ramazon <imitation> oyining ilk kunida toshkent bozorlarida savdo qilib kelgan ro'molli ayollarga ro'molini yechish talabi qo'yilganiga oid xabar kelgan edi mazkur xabarni o'rganish jarayonida toshkent shahri bozorlari rasmiylari bunday voqeani tasdiqlagan edilar hijobli ayollar savdoga chiqsa ularni ogohlantirilyaptide ogohlantirilyapti agar ogohlantirishga qaramay agar yana chiqadigan bo'lsa joy olinyapti yoki o'zini jarimaga tortilyapti o'zbekiston respublikasining vijdon erkinligi va no diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunining diniy urf odatlar va marosimlar haqidagi o'n to'rtinchi moddasiga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra fuqarolarning jamoat joylarida ibodat liboslarida yurishlariga yo'l qo'yilmaydi yu, va o'zbekiston rasmiylari tomonidan hijob va ro'mol o'rash ibodat libosi sifatida talqin etib kelinmoqda ana shu qonun asosida o'zbekistonda yillardan beri xotin qizlarni hijob va ro'moldan chiqarish kompaniyasi bormoqda rasmiylarning bu talabini bajarmagan ayollarga ish va o'qishdan haydalishdan tortib nafaqa pullaridan mosvo bo'lish va sud orqali jarimaga tortilish kabi turli jazo choralari qo'llanilmoqda